Kerak uyi yonyapti. Voy o'lmasam, endi nima bo'ladi? Shokir qani? Shokir qani? Dadam tirikdilar. Shokir, Shokir, ko'zingni och. Shokir. Shokir. Qizim bilan nevaramni yolg'izlatib qo'yma. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا Xafa bo'lmay o'tirsinlarmi, qizim? Sobir ota. Allohning yana qanaqa sinovlari bor? Bunga bandasi hali javob topolmaydi. Bu pul Masturani yonib ketgan uyini qayta tiklash uchun. Ustalarni chaqiring, rais. Tushunmadim. Hammamiz yordam.